Sport uslubini yoqtiruvchi mijozlarimiz uchun kundalik kiyishga top lookimiz. Ushbu birinchi Adidas brendidan yig'ilgan ajoyib lookimiz, двойка miz, material juda ham yupqa, stretchli, eng muhim havoni juda ham yaxshi o'tkazadi. Buni ichida Adidas oq futbolka moslaganmiz. Pastki shalvar qismi past прямой variantida, kissalari замочка li bo'ladi. Oyog'imizga Adidas Boostdan Ultra Light krossovkasini tanladik. Bu juda ham yumshoq va komfort. Ushbu ikkinchi lookimiz klassikani yoqtiruvchi mijozlarimizga juda ham mos keladi. Adidasdan двойка miz, yoqali, oldi tugmali qilib ishlangan, materiali stretchli, juda ham qulay. Shalvari past прямой variantida, oyog'imizga Adidasdan Response CL modelini tanladik. Ushbu uchinchi lookimiz BMW ishqibozlari uchun Pumadan ajoyib lookimiz, futbolkamiz люкс качество da, materiallari juda ham yumshoq, stretch materialli, havoni yaxshi o'tkazadi.